Ishing yurib turganda, oshig'ing olcha bo'lib turgan paytda, cho'ntagingda puling tagingda moshina bo'lib turgan paytda hamma ham do'st. Lekin piyoda qolganingda, yo ishdan bo'shab, oyliging kamayib ketib, yo bir puling kamayib ketganda, o'shanda atrofingda qoladigan do'stlar haqiqiy nima bo'lar ekan? Do'st bo'lar ekan haqiqiy. Lekin azizlar, unaqa do'stlar 10 talab, 50 talab, 100 talab bo'lmaydi. Shu bitta topasiz, ko'pi bilan ikkita, uchta topasiz. Ishing yurib turganda, oshig'ing olcha bo'lib turgan paytda, cho'ntagingda puling tagingda moshina bo'lib turgan paytda hamma ham do'st. Lekin piyoda qolganingda, yo ishdan bo'shab, oyliging kamayib ketib, yo bir puling kamayib ketganda, o'shanda atrofingda qoladigan do'stlar haqiqiy nima bo'lar ekan? Do'st bo'lar ekan haqiqiy. Lekin azizlar, unaqa do'stlar 10 talab, 50 talab, 100 talab bo'lmaydi. Shu bitta topasiz, ko'pi bilan ikkita, uchta topasiz.